Qaysi bog'da meva pishmaydi? Hammaga. Topgan odamga 100 dollar bor. Mehr bog'ida. Qaysi bog'da meva pishmaydi? Mehr bog'ida. Daraxt ekilmagan bog'da meva. Bu bog' emas. Ketdik, 20 sekund javob. 20 sekund. Qaysi bog'da meva pishmaydi? Yozaman. Yozish kerak yo'q. Ketdi. 1 2 3 100 dollar yutadigan bormi? Nima bo'lyapti odamlar? O'ylaylar. 6 Mevasi bo'lmagan bog'da. 7 Yo'q. Bog'lar bo'lmagan bog'. 8 Bog'lar 9, bo'lmagan joyda ham pishaveradi, kuchingni. 10 Topolmadinglarmi? 12 Nima ayting? 13 14 15 Yigitlar, 16 nima qilyapsizlar? 17 18 19 20. Hech kim topolmadimi? Topgan odamga shu 100 dollar beramiz. Kommentariyaga yozib qoldiring.